Bo'pti, oyim, ketdim. Shoshma. Ro'zg'or qilib kelish kerak. Uyda hech narsa ham qolmadi. Bozorga borib kelasanmi? Kartangizga pul tashlab yuboraman, o'zingiz olib keling. Menga qara. Yana kechasi uxlamadingmi? Yana kompyuter o'yinlarini o'ynagansan a? Necha marta aytdim shu bekorchi o'yinlaringni qo'ygin deb. Rahmatjon, bolam. Agar kechasi uxlaganimda ro'zg'orga o'sha pul ham yo'q edi. Sizda bosh miya saratoni aniqlangan. Bunaqa operatsiya faqat Germaniyada qilinadi. Taxminan 100 ming dollar kerak. U operatsiyasiz Ahvol juda og'ir. 90 kun vaqtingiz bor. 100 ming dollar. Ha, matematikada bunaqa sonlarni faqat o'quvchilarimga o'rgataman. Lekin aynan mana shunaqa raqamlarni deb o'lib ketaman deb hech o'ylamagandim. Sizda bosh miya saratoni aniqlangan. Taxminan 100 ming dollar kerak. Man senga 1000 dollar. Bo'larkan u. Ha, qara, dars qilyapti, katta xolang uyda o'tiribsan. Jim o'tirgin. Uzr ustoz, yo'q joydan 1000 dollar kelib qolsa shunaqa bo'lar ekanda. Bugun nima? Oylik tushgan. Chelsea bugun 4 ta gol uradigan kun. Bu matematika emas, tavakkal biznes bu. Ey, daftarlaring onlaring hammang. To'xta. Uzr so'radim, ustoz. Ana telefoningdagi narsani ko'rsat menga. Baribir tushunmaysiz nima qilasiz, ustoz. Bu algoritm u. Qara, hozir buni foizi 2,5 bo'lib qoladi. Bu Qo'yib topdingiz lekin. qara, lekin sen bunga emas. Bunga tikkin. Chunki seni bular foizi bilan manipulyatsiya qilishmoqchi. Shuning uchun o'yinni oxirida bunga tikasan. Yutqizsamchi? Yutqizsang, men beraman. Domla topdingiz. Mayli. Bugun senga xohlagan kiyimingni olib beraman. Ты чё, реально? Har doimgi restoranimiz bor-u, Ага. o'sha yerda ovqatlanamiz. Все, тогда uyga boraman, ishlarimni hal qilib перезвоню тебе, хорошо? Давай. Telefon qilishga sen ham chiqmasin. Окей. E, menga qara, Rahmatjon, seni ko'rganim yaxshi bo'ldi. Men buni musiqasini skachat qilmoqchiman, lekin obuna bo'lgin, obuna bo'lgin deyapti. Nima qilish kerak? Shu botni ham ishlatasizmi, ustoz? Mana eng yaxshi bot Song Fast bot. Ijtimoiy tarmoqdagi xohlagan videongizni ссылкасini olasiz, shuni tashlaysiz. Bot mana muzikasi ham, videosi ham качественный. Zo'r. Esingizdan chiqarmang. Song Fast bot. Lekin bu bitta bahona edi-da. Rahmatjon, senga bitta taklifim bor. Qanaqa? Birga ishlaymizmi?